Bir kunda узбечка necha pul расход qilishini ko'ramiz. Spoiler judayam ko'p. Eng birinchi mashinaga benzin solamiz. Keyin Malika bozorga bordim. Парковка mga necha? Bugungi eng qimmat покупка m. Shu uchun распаковка si keyingi videoda bo'ladi. Bir ikkita tugagan kosmetikalarimni ham olib oldim. Keyin City Mall tarafga yo'l oldim. Judayam chiroyli kiyimlar olib olib, keyin Lavaga bordim. Общий hamma kiyimlarim mana shuncha bo'ldi. Yaxshimi, yomonmi, o'tkazarman hayotimni men, chidayman, achinmayman. Musiqiy tanaffusdan keyin qornim ochdi. Корейская кухня ni yaxshi ko'rishimni sababi mana shunaqa ko'p закусочка lar berishadi. 10 dan 100 qo'yaman. Yaxshi ovqatdan keyin bitta sevimli desertimni olmasam bo'lmas edi. Keyin o'rtoqlarim bilan ko'rishdim va zo'r vaqtni o'tkazdik. Лукашенко! Буду даже считать. Окей. Bu esa bepul bo'ldi, chunki mani o'rtoqlarim taklif qilishdi. Shu bilan uyga.